Assalomu alaykum qizlajon, asabiy muslimka kanalimga xush kelibsiz qizlajon. Bugun men sizlarga Dior Yokoso kanalini tavsiya qilmoqchiman. Juda ham yaxshi vloglar oboradilar. Professional kameraga video oladilar, kachisini videolari va ma'nolari ham juda ham yaxshi. Ular ko'pincha Yaponiya haqida olib boradilar. Go'zallik sirlari, tovar dastavkalari qiladilar, ya'ni O'zbekistonga mi, butun dunyo bo'ylabmi, farqi yo'q. Tovar dastavkalari bor ekan. Ya'ni Yaponiyadan yaponski kosmetikalar zakaz qilishingiz mumkin. Men eng yaxshi ko'rgan kosmetikam bu hozir danny moment White Secret degan kompaniyasiniki, yuzni oqartiradi. Обязательно shu qizdan so'rab zakaz qilinglar, agar xohlasanglar. Shunga menam zametkaga olib qo'yganman. Yana bitta narsa, ular o'zlarini kanallarida Yaponiyani qanaqa ko'rinishi, har xil sayrlar, vloglar qilib boradilar. Ya'ni vlog degani ma'nosi yo'l-yo'lakka tushirilgan videolar, bir narsalar haqida gapirib berish, bir narsalarni ko'rsatish, chiroyli joylarni ko'rsatish shular jumlasiga kiradi. Bundan tashqari Dior Yokosoni detski kanallari bor. Ha, juda ham zo'r kanali. Detski har xil reaksiyalar zo'r super oboradilar ingliz tilida faqat. Rossiya menga yoqdi. Juda ham maza qildim ko'rib videolarni. Juda ham veselyi, dobry videolar qilingan. Keyin xo'jayinlarni kanali bor ekan. Ya'ni ularni kanali degan razdelga kirib ko'rdim. O'shanda o'zlarini shu bolalariniki va xo'jayinini kanalini ko'rdim. U yerda qo'shiqlar kuylab borar ekanlar. Dior Yokoso o'zi juda ham latofatli, juda ham chiroyli qiz ekan. Menga bir blogerni esimga tushirdi, to'g'risi o'zlari ham bloger, Instagramda popularniy. Xullas, juda ham yaxshi kanallari, nima deydi, fokus bilan qilingan, har qaysisi fokus bilan bezatilgan, ya'ni kanalni sabr bilan chiroyli qilib olib borilgan demoqchiman. Bu qizimizni ozgina sizlarga introlarini ko'rsatmoqchiman, agar sizlarga qiziq bo'lsa. Assalomu alaykum, hurmatli Sabi Muslimkani qadr baland obunachilari. Men ismim Diora, men Yaponiyada yashayman, O'zbekistonda o'zbek bolaga turmushga chiqib 2 haftadan keyin Yaponiyaga ko'chib kelganmiz va 6 yildan beri shu yerda yashaymiz. Yaponiya haqida qiziqarli videolar olib kanalimga qo'yaman. Qiziqarli faktlar: nimaga yaponlar juda ham yosh ko'rinadi, nimaga yaponlar chiroyli, nimaga yaponlar sochi chiroyli, nimaga yaponlarni terisi chiroyli, hammasi haqida videolar olib kanalimga qo'yaman. Sizlarni kutib qolaman va biz Yaponiya bo'yicha juda ham ko'p sayohat qilamiz. Har bitta sayohatga borganimizda albatta YouTube uchun video olib qo'yishga harakat qilaman. O'shaning uchun sizlarni o'zimning kanalimda kutib qolaman. Yaponiya haqida ma'lumot olish sizlar uchun qiziqarli bo'ladi deb o'ylayman. Va bilaman, shu sizlar juda ham aktiv, sizlar juda ham layk ko'p bosasizlar Sabi Muslimkaga. O'shanga hozir Sabi Muslimka meni sizlarga rekomendovat qilganlaridan meni boshim osmonga yetdi. Sabohat opa, sizga kattakon rahmat. Hammangiz sog' bo'linglar. Sizlarni kutib qolaman va yaqin orada bitta zo'r konkurs o'ynamoqchiman. Konkursi prizi juda ham qiziqarli va har bittaga kerakli narsa bo'ladi va ko'p prizlar bo'ladi. Kutib qolaman, obuna bo'linglar. Dior Yokoso yana bir narsa haqida olib borar ekanlar. Menga juda ham yoqdi, fitness haqida. Upražneniyalar ko'rsatar ekanlar, ozish haqida har xil savetlar berar ekanlar, juda ham menga ma'qul bo'ldi. Hammasi tushunarli va garmonichni olib borilgan. Yana nima desa bo'ladi, garmonichnini o'zbekchasiga tarjima qilishni bilmayman. Xullas, lekin rosa yoqdi. Gap maqtashda emas, gap nimada emas. Men shu qizni ko'rib kanalni yoqtirdim. Va boshqa blogerlar ham bor. Shu sponsorstva davomida ko'rdim. U blogerlarni ham realni o'zini kanali ustida ishlagan. Juda ham menga yoqdi o'sha blogerlar. Kelajakda ularni ham sizlarga tavsiya qilaman. Video
orqali, chunki kimdirlar sobshestvada ko'rmay qoladi, kimdirlar syujetlarda ko'rmay qoladi. Shuning uchun videoda sizlarga tavsiya qilib bormoqchiman. Agar sizlarga videolarim yoqotgan bo'lsa, like bosinglar, obuna bo'linglar. Obязательно Diora Yokosiga obuna bo'linglar. Juda ham xursand bo'laman. Kelinglar shu o'zbek qizimizni ham vloglarini ko'tarib, kanallarini ko'tarishga yordam beramiz. Chunki juda ham kachisini videolar qiladilar. O'zbeklarimiz ko'tarilsa, men juda ham xursand bo'laman bundan. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Xayr.